Bu qor emas. Bu vodiyda uchayotgan kasallik tarqatuvchi terak gullari hisoblanadi. Ayni kunlarda vodiy ko'chalarida niqobsiz yurib bo'lmay qoldi. Hamma joy Kaliforniya teragining oq puflariga to'lib ketdi. Yosh bolalarda esa allergiya kasalligi avj olmoqda. Eng yomoni shu teraklar sabab bolalarda allergiya kasali doimiy bo'lib qolishi mumkin ekan. Yetib borsin. Mutasaddilar jiddiyroq qaraylar, iltimos. Kasallik bolalarni ichida rosa ko'payibdi. Mana 3 ta skoriy hozir kirib keldi. Minutiga 44 skoriy. Mana 5-chi balnitsada minutiga skoriy keldi. Hozir mana 5 minut ichida уже o'zi kelgan mashinalardan tashqari 4 ta skoriy kirib keldi mana o'sha natijada. Bolalarni ehtiyot qilinglar. Maktabda вообще ehtiyot qilinglar. O'zimizni bolalar ham mana 5 ta uydagi bola hammasi tomoriq 40 issiq bilan yotibdi. Har minutiga skoriy kiryapti mana. Bas. Minutiga skoriy kirib kelyapti mana. Hammasi temperatura tomorog'i bilan kelyapti.